Qandaysiz? Zo'r. Nima qilyapsiz? O'tiribman. Nima qilib o'tiribsiz? Telefonlar o'tiribman. Ha, siz qachon uxlaysiz? Bugun. Uyqungiz keldimi? Mm. Hali uyqungiz kelmadimi? Mm. Siz bugun nima ish qildingiz? Bir Ha, kelib qildim. Nima ish qildingiz? Pasta. Pasta ish qildim. Ha, nima yedingiz? Banan. Yanachi? Qovun. Yanachi? Tarvuz. Yanachi? Bobochoq. Oho, maza qilib yedingizmi? Dushanbani bilasizmi? Mm. Man bilaman. Simbil. Ha, birga birni qo'shsak necha bo'ladi? 2. Ha, beshga beshni qo'shsak necha bo'ladi? 10. Ha, ruschasiga sanab bering. Bu necha? 1. Buchi? 2. Buchi? 3. Buchi? 4. Buchi? 5. Bu? 6. Bunisi? 7. Bunisi? 1. 8. 8. Bunisi? 9. Bunisi? 10. Молодец. Endi inglizchasiga. 1. 1. Bunisi? 2. Bunisi? Ha? Bunisichi? 3. Bunisichi? 4. Bunisi? 5. Bunisi? 6. Bunisi? 8. 7. 7. Keyinchi? 8. 8. Keyinchi? 9. 9. 10. 10. Молодец. Endi o'zbekchasiga sanaymiz. 1. 1. 2. Ha, 3. ha, 4. ha. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Молодец. Endi dushanba. Dushanba. Ha, Seshanba. ha, Dushanba. ha, Payshanba. ha, Juma. ha. Shanba. Yakshanba. Barakalla. Bahongiz nechi? 10. Yo'q. Bahongiz nechi? Mana bu nechi, bu qo'limdagi bu nechi? 10. 5-ku. 5. 15.